Her bir ota-ona farzandını dünyaya keltirirken tüle tökülür, şu hayatta münasip insan bölüşüge havas kıladı, orzu kıladı. Avalambor bana şu dünyaya keltirirken ota-onam ya rahmet deyimam. Her bir insana dünyaya keltirirken şu cümleden ben ham şu öz hayatta önümünü topşik hareket kıldım. Maktabda öyle talim oldum. Buxoro avtomobillar texnikumida ishladim, o'qidim. Bundan so'ng yo'llanma asosida Buxoro avtomobil yo'llar institutiga o'qishga kirdim. Hamda 1992-yildan kelib ichki ishlar idoralari safiga xizmatga keldim. Bu arada uylandim, Xudoga ming qatra shukr. Farzandlarni ko'rdik, turmush o'rtog'im bilan birga, turmush o'rtog'im shifokor. Kuş, iki nafar, bir kız, bir oğul farzandı gösterdik. Oğlum 2010 yılda peşinamızda sığmagan ekan vafot etti. İlahım, cöyünü cattap tağı yalmasın. Lekin, şunlar bu sadaman hayatta sınmadım desem böyle de. Yana özümni o'sha sevgan kasbimga bag'ishladim. Farzand qolgan farzandlarimni tarbiyasiga bag'ishladim. Xudoga shukr hozirgi kunda ko'pdan kam emasman. Ikki qizim oliy ma'lumotli. 5 nafar nabiraning sevimli bobojonisiman. Mana elimizni xizmatiga 20 yıldan ortiq öz umrumni bağışladım. Bu davrda mobaynda qancha-qancha qiyinchiliklar boshimizdan o'tdi. Mana mustaqillik davrlarining boshlanish davri edi. O'sha vaqtda biron bir narsa yo'q ediki osonlikcha erishib bo'ladigan. Ana shu og'ir kunlarda ham shu xalqimizni osoyishtaligini, tinchligini, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga bağışladik. Boddiy bir safdorlikdan yana yo'l patrul xizmati inspektorligidan bo'lim boshlig'igacha bo'lgan mashaqqatli yurib bosib o'tdim. Haqli ravishda ayta olamanki, hozirgi davrda ana ko'pgina shogirdlarimiz turli rahbarlik lavozimlarida ishlayaptilar. Xizmat bilan bog'liq turli qiyinchiliklar bo'ldi. Albatta, bunga chidagan odamgina bugungi kunda bir nima deydi, nafaqaga chiqishdek bir sharafli nomga munosib ko'riladi. Ana hozirgi kunda esa men o'zim 2018-yildan buyon Ichki ishlar vazirligi Buxoro akademik litseyida yo'l patrul xizmati faoliyati fanidan dars berib kelyapman. Albatta, men nafaqaga chiqqandan so'ng birinchi navbatda men ikkilandim, chunki amaliyot bilan ta'lim berishning juda farqi katta. Yoshlarga ta'lim berish juda mas'uliyatli vazifa. Chunki har bir yoshga shu o'tilayotgan fanni qiziqarli bo'lmasa, shu fanning chuqur tahlil qilib bermasangiz, o'quvchi bu fanga qiziqmaydi ham, undan keyin buning xuddi bir ertakdek bo'lib qoladi. Bu uchun o'quvchini biz shu sohaga qiziqtirishim uchun o'zimning olgan tajribalarimni, ya'ni xizmat davomida orttirgan tajribalarimni yoshlarga o'tilayotgan darslar bilan hamohang tarzda olib borib, ya'ni darsni amaliyot bilan bog'lab tushuntirib, shu xizmat davomida ro'y bergan qiyinchiliklarni, bularning oldida qanaqa yechimi borligini nazariya bilan bog'lab o'tgandan so'ng, yana ko'pgina o'quvchilarimizning shu sohaga bo'lgan qiziqishi ham ortib boryapti. Ustozimizning ushbu fandan dars o'tishlari o'ziga xosdir, ya'ni ustozimiz nafaqat o'zlari biladigan nazariy bilimlarni, shu bilan birgalikda amalda qo'llagan tajribalarni,
özleri boşlardan ötkazgan qiyinchiliklar, muammolar va ushbu qiyinchiliklardan qanday o'tish bosqichlarini ham biz o'quvchilarga xuddi o'zlarining do'stlari kabi tushuntirishga, izohlashga harakat qilib keladilar va aynan mana shu xususiyat ham biz o'quvchi yoshlarni ushbu fandan qiziqish bilan jo'shqinlik bilan dars qilishimizga va kelajakda biz ham ichki ishlar xodimi bo'lish maqsadimiz sari yetaklashga chorlaydi. Hozirgi kunda yurtimizda mehnat qilaman degan inson uchun hamma shart-sharoit yaratilgan. Mana nafaqaga chiqqanimga bo'lishga qaramasdan ichki ishlar vaziri akademiyasiga dars bersamdan tashqari tadbirkorlik faoliyatidan shug'ullanib kelyapman. Hammaga ma'lumki, M1 toifadagi transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish yuridik shaxslarga berildi. Ana shuni biz hisoblab ko'rib, Romitan tumanida yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'lim oldida avtotransport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazadigan markazni tashkil qilganmiz. Albatta, bu markazni tashkil qilishning o'zi bo'lgani yo'q. Bu yerda qo'yilgan barcha transport texnik holatini tekshirish uchun asbob-uskunalarni Rossiya davlatidan olib keldik. Xodimlarimizni Toshkent standartlar institutida malakasini oshirib qaytardik. Albatta, bu ishlarimizning hammasi birinchi navbatda ana shu xalqimizga transport xizmati ko'rsatish, ularning texnik holatini nazorat qilish bo'yicha eng samarali usullardan biri bo'lib hisoblanadi. Ana shu nuqtai nazardan olganda biz ana Romitan tumanida tashkil etgan subyektimiz ham birinchi navbatda kerak bizga murojaat qilgan fuqarolarning tez va sifatli, eng asosiysi arzon sifatli xizmat ko'rsatishdan iborat bo'lib, bu albatta bizga murojaat qilgan fuqarolarimizning transvostalari qisqa muddatlarda texnik ko'rikdan o'tkazilib, xulosa beriladi. Eng asosiysi xalqimizning og'iri yengil bo'lib, avtotransvostalarga bo'lgan ishonchlari yana bir karra oshadi. Biz xizmat qilgan vaqtimizda, ishlagan vaqtimizda bunaqa texnik ko'rikdan o'tkazadigan joylarning o'zi yo'q edi. Ya'ni biz ko'z bilan ko'rib, o'zimizni xulosamizni berardik. Bunaqa abarudni, ya'ni asbob-uskunalar, zamonaviy usullarda tekshirishlar yo'q edi. O'sha uchun hozirki bu biz tashkil etgan texnik ko'rik markazi ham hozirki talablarga javob beradi. Albatta, bu dunyoda inson shukronalik ruhi bilan yashash kerak. Berganiga shukr qilish kerak. Bu tadbirkorlik sohasida ismi, boshqa sohada ismi, hamma sohalar bo'yicha yurtimizda barcha yo'nalishlar ochib berilgan. Faqatgina halol pokiza mehnat qilsak, albatta biz shu xalqning o'tasida obro' topamiz, izzat topamiz. Mana bir yo'l patrul xizmati xodimlarini ham aytadigan bo'lsam, hozirgi vaqtda barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Yo'llardan nazorat qilishni yangi usullari, xizmat olib borish uchun barcha shart-sharoitlar, xizmat avtomashinalari faqatgina hozirgi xodimlardan shu o'zini ishini to'g'ri tashkil qilib, vatanga sadoqat bilan, xalqiga sadoqat bilan xizmat qilish talab qilinadi.